Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatarda bo'layotgan Osiyo chempionatida bugun milliy terma jamoamiz mezbon jamoa bo'lmoq Qatar milliy terma jamoasi bilan o'zaro bahs olib bordi. Ushbu bahs 120 daqiqa, ya'ni ekstra taymlargacha borgan o'yinda penaltilar seriyasidan qatarliklar muvaffaqiyatli tarzda g'alaba qozonib ketishdi. Ushbu o'yin haqida o'z fikrlarimizni bildiradigan bo'lsak, bugungi o'yinda biz ko'proq xato va kamchiliklarni murabbiyda ko'ryapmiz. Ya'ni kim sabab 120 daqiqa o'ynagan jamoamizda aynan hujumga tashlanadigan yaqqol hujumchilarimiz yo'q edi. Bobur Abduxoliqovni anchadan beri o'yinga tushirmayotgan Katanis nima uchun Qatarga olib borganligi hali ham jumboq. Bugun tan olish lozimki, O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi taktik jihatdan juda ham ko'p xatolarga yo'l qo'ydi. Yaqqol hujumchilarni tushirmasdan hujumsiz 120 daqiqa o'ynash bu hech qaysi bir murabbiyning taktik jihatiga kirmasa kerak deb o'ylaymiz. Ochig'ini aytganda bugun Bobur Abduxoliqovning o'rni bilindi, u hujumchi. Bobur Abduxoliqov yaqqol hujumchi edi, u oldinga tashlanishdi va oldinga qarab turib intilishdi biladi. Ammo lekin buni sirichga Katanis ko'ra olmadi. Penaltilar seriyasida professional o'yinchilarga penalti tep turishdi o'rniga aksincha balkim xato o'ylaytirgandirmiz, ammo lekin O'tkir Yusupov to'zi ham tepkanda balkim bittasida gol urgan bo'lar edi. Endi darvozabon xatolarga keladigan bo'lsak, bundan oldingi Tailand bilan bo'lgan bahsda ham aynan darvozabonning xatosi evaziga gol o'tkazib yuborgan edik. Qatar bilan bahsda ham esa aynan darvozabonning xatosiga duch kelmoqdamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi O'tkir Yusupovning juda ham ko'p qo'pol xatolariga duch kelyapmiz. Bugungi o'yin haqida o'zingizni fikringizni bemalol kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Ha, aynan biz sizlar uchun Telegram kanalimizni ham tashkil qilganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'ling va u yerda fikrlaringizni va izohlaringizni qoldiring. Sport News YouTube kanali biz sizlarga so'nggi ma'lumotlarni ulashishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.